Бензопила ni originalidan Alfa Grand brendiga tegishli 1 yil kafolatga ega бензопила mizdan sotuvga keldi. Yana akalar, ko'rishlar mumkin, sifati juda ham zo'r chiqqan. Bitta tortishga yuradi, unaqa qiynatmaydi. Sifatiga, ishlashiga kafolat beramiz. Komplektdan nimalar chiqishini hozir bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Mana shu korobkasini ichida shunaqa ajoyib sumkachasi bor. Sumkachasidan mana bunaqa qo'llash kitoblari chiqadi, perchatkasi chiqadi va bunga, bilasizlar, benzinga avtol aralashtiriladi. O'shani mo'ljalini olish uchun mana shunaqa o'zini бачок i ham bor. Undan tashqari zapas свеча si ham bor. O'zidagi свеча dan tashqari zapas свеча, шестигранник ключ i, свеча ключ i, отвёртка si va undan tashqari egopi chiqadi. Bu egop nimaga desanglar, mana bu sepini, o'zidan chiqadigan sepi ham aytgancha original zo'r sep qo'yilgan. Sepini o'tkirlash uchun mana bu joyga tiqib, bemalol sepini o'tkirlasanglar bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 1 yil kafolatga ega бензопила mizni 590 ming so'mdan xarid qilishinglar mumkin. Murojaat uchun pastdagi telefon raqamlariga aloqaga chiqinglar. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlari mavjud.